Mini traktor uchun yasalgan плуг imiz, xudo xohlasa, Namangan viloyati Yangiqo'rg'onga olib kelib ishlatib sinab beryapmiz, xudo xohlasa. Ha, haydovlari. Kimga qanday плуг kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaversa, nomerlarimizni ekranga yozib qoldiramiz. O'zbekiston barcha viloyatiga заказ bo'yicha yasab chiqarib beramiz. Bu плуг imiz 3 korpusli. Mini traktorga. Bu mini traktorimiz Belarus 324. Bostirmani buzib qo'ymang. Mana yerlarni ag'darib, o'zlari sinab ko'rib olishyapti. Qaytib elib, ya bo'ldi, haydaylik, bo'ldi, bo'ldi. O'zlari sinab ko'ryapti akani o'zi mini traktorda. Ha, xayriyat. Nima bo'ldi? Yo, Rashnak ham chaqirib qo'ydim. Bemalol ekranga nomer yozib qo'yamiz, bemalol telefon qilib заказ berishlari mumkin. O'zbekiston barcha viloyatidan заказ qabul qilib, заказ bo'yicha yasab beramiz. Hammaga omad, charchamanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana haydalgan joylari. Ozgina.